Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun matrisani mana bunaqa ko'rinishda aylanib yechishni o'rganamiz. Ya'ni A ko'paytirilgan B matrisa, B ko'paytirilgan A matrisa tengmi yoki teng emasmi? Shunaqa misollarni ko'rib chiqamiz. Agar siz mana bu diagonal matrisani past qismini qarasangiz, hammasi nullardan iborat bo'lsa, demak bu matrisani yechimi diagonallar ko'paytmasiga teng. 3 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 3. Mana shu javob keting, ko'paytirilgan. Ikkinchi matrisamiz ham shu deganlar 1 1 1 va shuning uchun 1 ko'paytirilgan 1 ko'paytirilgan 1 ni olsak bo'ladi. I bu ham shu 1 ko'paytirilgan 1 ko'paytirilgan 1 ko'paytirilgan 3, mana 3 ni ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 3. Mana 27 teng 27 ga ekan. Ответ. Meytiyo 28-chi masala ekan. Ya'ni A matrisa berilgan. Bir, ikki, bir, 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 bir. Ikki, bir, nol. B matrisa berilgan. B matrisamiz. 2, 0, 0, minus 1, 1, 1, minus 1, 1. Bu matrisan şartını neydi yaptı? Yani A bilen B, B bilen A teng mi deyip soru yaptı. Shuni isbotlashimiz kerak. Mən məsələni həm deyərli yazıb oldum. Şərtini. İndi qarayın. Bizlər bir də birinci xıqdan ikincisini ayıb dəşləsək və ikincisindən üçüncü qatanı ayıb dəşləşimiz gərək. İkincisi də xamşın deyə bula. İkkidən üçünü, birdən ikkini. Bunda bizlə də məxası bula. 0, 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1, 0. Ko'paytirilgan ikkinchi holatda 2 dan 3 ni ayirib tashlasam 1, 2, 0, minus 1, 0, 0, 1, minus 1, 1. Aynan shunaqa bo'ladi ikkinchi matrisa ham. 1, 2, 0, minus 1, 0, 0, 1, minus 1, 1. Ve oxirgisi 0, 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1, 0. Yana ketdik. Endi birinchi qatı 0, ikkinchi qatıga qaraymiz. İkinci qatını olganimizda. Mana bu qatar bilan bu qatar olinadi. Ya'ni 1 1 2 0 matrisa qoldi, 1 ko'paytirilgan albatta. Minus 1 ko'paytirilgan albatta. Ko'paytirilgan ikkinchi holatda. Ya'ni mana buni oladigan bo'lsak 1 plus minus plus minus plus plus 1, 1, 2, minus 1, 0. Aynan o'ng tomonda ham shunaqa bo'ladi. Minus 1,
Genau. Merhaba degene. Öl 1082 küpetilgen 2 i 2 küpetilgen 2 1082 küpetil 1082 4 küp teng 4 keygen ispatlandı. Atvet.